Shu narsaga amin bo'ldim. Akami, ukami kasal bo'lsa, singil ming yil qaraydi. Agar singil kasal bo'lib yo uysiz qolib ketsa, ko'ringlarda videoni. Hali sharob qilganmi? Bo'lib o'sgan joyimda yasholmayman. Manga qara, Qachon nusxa qilgan. Gap eshitasanmi? Sen kimsan o'zi men uchun? Kichkinamsan mandan, men sendan necha yosh kattaman? Manga qara, gapni eshitgin. Gapirsam mayli, hali gapim tugamadi. Yagona yashaydi man, Gap- ko'chada yuradim. Yo, onasini deganini haydab yuborsam, ko'ngling joyga tushadimi? Haydab yuborayotganim yo'q. Haydab yuborsam, man qutulsam, ko'ngling manga oson Joyim, bo'lasanmi? joyim, tug'ilib o'sgan joyim mani. Sani joying propiska yemadingda. Yemading emas, yolg'on gapirmadim. Ketma, ketma. Sayman nahur bilan. Man Kubaga ketyapman. Ha? Ketma, ketma. Ular olib ketsin, ular olib ketsin. O'zingiz topasiz. Ular qo'yman hozir. Aqlingman tepkiga. Ketma, so'kkani. Bo'ldi, o'zingiz topasiz. Ular olib kelmadi mani. Kimsan o'zi sen? Men bittaman, dunyo qilib hurmat qilaman. Aka. Oyog'ing Aka, toshing. Ular qo'y. Ular qo'yib nima qilib qo'yaman? O'z ayban nahur bilan. Ular man bering. Tug'ilib o'sgan joyim. O'zingiz topasiz. Yeb bermaysan. Nahur. Sanga nahvoy, O'zingiz Sanga bas- nahvoy, och. Taqillatmang shuni вообще. Qo'lni bagi tegma. Kech kunga tomoq. Mayli, menga qara, asabiy. Agar malol kelmasa, mana shu videoga bitta layk, bitta repost belgisini bosib qo'ying. Bir gapim bordi. Shu tosh bag'ir akalarga yetib borsin. Singil uchun bug'doyni bosib o't degan. Eshitganmiz shu gapni. Erkak.